uni hamma biladi, qancha daromad keltiradi, qancha turadi. Lekin bu texnika masalan O'zbekistonda uncha ko'p emas, bunda konkurensiya kamroq. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, mamlakatda kanalizatsiya xizmatiga muhtoj 3 millionga yaqin xonadon, kafe va korxona orqa qismi to'laligicha ochiladi va samasval holatiga kelib, yanada osonroq yukni to'kish mumkin. O'ylanib o'tirmasliklari kerak, bu texnikani shuncha pulga sotib olaman, qayerdan buni pulini chiqaraman, qayerdan pul ishlayman. Mana shuncha yo'nalishlar bor. China Motors obunachilari va bizni kuzatib turgan shofyor akalarimiz uchun O'zbekistonda haqiqiy pul topar mashina haqida bugun video obzorni ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu texnikamiz Howo brendi ostidagi assenzatorimiz, ya'ni xalq tilida gavnavoz ham deyishadi. Bu texnikamiz Yevropa talabiga javob beradigan qilib moslashtirilgan. Xo'p, motori Euro 5 hisoblanib, 116 ta ot kuchiga ega. Yoqilg'i turi dizel, yoqilg'i sarfi esa 10 litr, 12 litr atrofida. Hozir video davomida motor qismini ham, ichki qismlarni ham hamma joyini ko'rib chiqamiz. Hozirda tashqi qismlarni ko'rib chiqsak. Xo'p, tashqari qismdan o'zini richaglari, bu esa sisternasini to'kish, ko'tarish va pastga tushirish vazifalarini bajaradi. Pastki qismlarni ko'radigan bo'lsak, Euro 5 lada AdBull tizimi bor. Bu esa o'zidan zaharli chiqaradigan gazlarni, o'zidan zaharli chiqaradigan tutunni filtrlab, tozalab beradi shahar ichida. Bu AdBull tizimi bilan bemalol harakatlansa bo'ladi. O'zini 200 litrlik bak qismi yumshoq balonlar o'rnatilgan zavod tomonidan. Xo'p. Bu vozlik sisternasi. Orqa qismlarni ko'radigan bo'lsak, bunisi tortish krayniga, ya'ni yukni tortib beradi, bakni to'ldirgandan keyin bu bilan to'kib tashlasa bo'ladi. Bundan tashqari esa orqa qismi to'laligicha ochiladi va samosval holatiga kelib, yanada osonroq yukni to'kish mumkin. Buni hozir video davomida yana ko'rib chiqamiz. Bu texnikamiz 5 kubalik hisoblanib, tonnaga ko'rib chiqadigan bo'lsak, shu 5 tonna va ozgina ko'proq yukni o'z ichiga sig'dira oladi. Ko'pchilik yo'llarda ko'ramiz, furgon, vodovoz, benzovoz, avtovoz, shunaqa texnikalarni ko'p tanlashadi nimagadir. Bu texnikalar konkurensiyasi katta birinchidan, ikkinchidan uni hamma biladi, qancha daromad keltiradi, qancha turadi. Lekin bu texnika masalan O'zbekistonda uncha ko'p emas, bunda konkurensiya kamroq. Keyin buni haydagan akalarimiz biladi, kunida qancha topadi, oylik daromadi qanchaligini. Ko'rib turganingizdek, tashqari qismida o'zining datchigi ega, ya'ni buni davleniya datchigi deyiladi. Xo'p. Gidrobachok, o'zining zavod tomonidan o'rnatilgan gidrobachokga ega. Bundan tashqari kabina qismida ham juda ko'p qulayliklarga ega. Kabina qismini ham qisqacha ko'rib o'tsak. Kabina qismini ko'rib chiqadigan bo'lsak, xo'p, eshik qismi, oyna ko'targichlari elektroni tarzda ko'tarib tushiriladi. Qulflash va ochish tizimi, rul qismimiz gidravlika, juda ham yumshoq. Ko'rishlaringiz mumkin, bitta qo'lda bemalol boshqarsa bo'ladi. Bu esa shofyor akalarimizni yo'lda charchatmaydi, yana bir qulaylik. Xo'p, spidometri 160 km/s. Maksimal tezligi, ABS tizimimiz bor, kondisionerimiz bor, magnitofoni bor. Ko'rib turganlaringizdek, kondisioner hozir yoqib qo'yilgan, juda ham muzdak. Hozirda 2 ga qo'yganmiz. Agar 3-4 da qo'ysak, juda ham muzlatib yuboradi. Ovozini eshitishlaringiz mumkin. Bu issiq kunlarda juda ham bir yaxshi narsa. Uzoq yo'lda ketasizmi yoki kunning issiq kunida muzdakkina bo'lib borasiz. Korobkasi, ya'ni uzatgich qutisi 6 talik mexanika hisoblanadi. Tepa qismida o'zining zavod tomonidan o'rnatilgan lyuk tizimi bor. Ya'ni bu havoni tozalab berishga xizmat qiladi. O'rindiqlar soni voditel bilan qo'shib hisoblaganda 3 kishini belgilaydi. Boya aytib o'tganimizdek, bu texnikamiz bilan kunlik 100-150 dollar atrofida daromad qilsa bo'ladi dedik. Qanday qilib daromad qilish mumkin? Hozir buni qisqacha statistika ma'lumotlarga tayangan holda o'qib beraman.
qayerdan mijoz qilish kerak, qanday pul ishlash kerak, qaysi yo'nalishlarda bu texnika kerak bo'ladi. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, mamlakatda kanalizatsiya xizmatiga muhtoj 3 millionga yaqin xonadon, kafe va korxona va shunga o'xshash boshqa korxona tashkilotlar mavjud ekan. Bunday servis quyidagilarni o'z ichiga oladi. Ya'ni qanaqa vazifalarni bajarib bera oladi bu texnikamiz? Hojatxona kolodislari, kanalizatsiya tizimlari, biotualetlar, avtomoyka kolodislari, yertola, quduqlar, atstoyniklar, axlatxonalar va bundan tashqari boshqa juda ham ko'p funksiyalarni bajaradi. Shuning uchun oladigan akalarimiz, oladigan mijozlarimiz o'ylanib o'tirmasliklari kerak bu texnikani shuncha pulga sotib olaman, qayerdan buni pulini chiqaraman, qayerdan pul ishlayman. Mana shuncha yo'nalishlar bor. Siz bu texnikani olganingizdan keyin siz mijoz qidirib yurmaysiz, aksincha mijoz sizni qidirib yuradi. Nimagaki O'zbekiston bo'yicha bunga talab juda ham yuqori, lekin mashina soni kam. Hozirgi kunda mashina soni juda ham kam. Qanaqa texnika olay, qanaqa kichik biznes boshlay degan akalarimiz uchun bemalol shu texnikani tavsiya bera olamiz. Nimagaki hozirgi kunda O'zbekiston bo'yicha bu texnikaga talab juda ham yuqori, lekin mashina soni kam. Shundan foydalanib qolish kerak. Hozirgi kunda bu texnikani olib haydaydigan akalar yutqazishmaydi, o'zini pulini bemalol oqlab beradi. Bunda konkurentsiya kam hozirgi kunda. Agar shunga misol qilib oladigan bo'lsak, oddiygina furgonlarimiz narxi bir xil, assenzator bilan narxi bir xil, lekin ko'p kishi furgonni tanlaydi. Furgonni konkurentsiyasi birinchidan juda ham ko'p. Bozorda narxni sindirishadi. Siz bitta narxni kelishasiz, sizdan arzon to'shaydiganlar ko'p bo'ladi. Ikkinchidan bitta mijozni olasizda Toshkentdan Xorazmga yoki Toshkentdan Buxoroga deylik. Mijozni olasiz, bir kun uzoq yo'lda safarda oilangizdan uzoqqa borasiz, yukingizni tushirasiz. Yana u yoqda bir kun, ikki kun yuk kutasiz, yukni olib yana Toshkentga deylik qaytasiz. Bu degani 3 kun 4 kunda siz bitta yuk olib borib, bitta yuk olib kelasiz. 3 kun 4 kunda atigi ikkita mijozga xizmat ko'rsatasiz. Lekin bu assenzator texnikamiz bilan shahar ichida o'zingizni yashash turar joyingiz atrofida unaqa uzoq yo'l yurmasdan kuniga 2 ta 3 ta mijozga bemalol xizmat ko'rsatishingiz mumkin. Shuni hisobga olib, kunida 100-150 dollar atrofida bemalol foyda qilsa bo'ladi. Bu texnikamizni boshqa texnikalardan ko'ra qulayliklari juda ham ko'p va boshqa texnikalardan ko'ra 1-2 ta funksiyalarga farq qiladi. Ulardan bir nechtasini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Sisterna qismi to'laligicha ko'tarib, samosval holatiga keladi. Hozir buni qisqacha videoda ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bu borada bizga servis xizmatida ishlaydigan Farhod akamiz yordam beradilar. Farhod aka, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshiman. Farhod aka, assenzatorni hozir bizga mijozlarimizga samosval holatiga keltirib, o'sha yukni qanday to'kish qulayliklarini ko'rsatib berishimiz kerak. Bu borada birinchi, ikkinchi, uchinchi navbatda nima qilishimiz kerak? Shu haqida qisqacha aytib o'tsangiz. Birinchi navbatda buni hozir orqa qismiga o'tamiz. Mana buni ochamiz. Endi silindrdan boshqa buni xavfsizlik talabiga javob berish uchun ana bundan ham foydalanadi. Ha, ikkala tomon ochish kerak. U taraf ochiqmi deyman? Xo'p. Ochamiz buni. Endi navbat kabinaning ichiga ochildi. Ensiga ruxsat beradigan knopkamiz bor. Ya'ni knopkani bosib, keyin richagni ko'taradigan richagni keyin boshqaramiz, to'g'rimi? Shunaqa. Ketdi kuni ham ko'rib o'tamiz bo'lmasa. Muftani bosamiz. Mana bu yerda knopkamiz bor. Sekin qo'yib o'ramiz. Enchini qo'ysak, xo'p. Ana bu yerda ikkita richagimiz bor. Birinchi navbatda siz xohlasangiz orqasini ochishingiz mumkin, oxir qopog'ini to'liq ochadi. Ikkinchisi buni samosval qilasiz. Bu nima uchun degan savol tug'iladi? Savol tug'iladi, nima uchun? Bu birinchi navbatda nasos tez remontga kelmaydi birinchisi. Borasiz, o'sha joyiga, именно borib tashlaydigan joyingizga samosval qilasiz, qopog'ini ochasiz. Ishingiz sizni yarim soatga bitmaydi,
5 milga 5 atasi ketasiz. Birinchi navbatda vaqtingiz o'tadi. Tezroq, tezroq olsa. Ikkinchi tarafda mashinani umuyizadi, nasosni masalan. Klub taraf juda ham ko'p. Ochishni bo'lmasa qisqacha ko'rsatib o'tsak. Xo'p. Shunda birinchi krishkani ochamiz, shundaymi? Shunaqa. Krishkani oching. Mana aziz kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek, birinchi oshirada krishkani ko'taramiz oxirigacha. Krishkani ko'tardik. Keyinda sisternani o'zini ko'taramiz. Shu paytda ichida to'la yuk bo'lsa, yuk to'laligicha to'kishga osonroq bo'ladi. Ya'ni vaqtdan yutamiz, yoqilg'i sarfidan yutamiz. Ko'rib turganlaringizdek, sisternamiz oxirigacha ko'tarildi. Bu juda ham katta qulaylik va Yevropa talabiga javob beradigan bitta katta pluslardan biri. Ko'rib turganlaringizdek, o'zining zavod tomonidan beradigan komplektatsiyasiga o'zining shlankalari bor. Bu shlankalar bilan 7-8 metr chuqurlikdan suv bo'ladimi, axlat bo'ladimi, o'shanaqa suyuqliklarni bemalol torta oladi. Buni ichkari metalga e'tibor bering. Ichkari metali zanglamaydi, nimagaki? Ichkari metali zanglamaydi, nimagaki? Gidrokarbon qo'shilgan metaldan ishlatilgan. Bu esa zanglamaslikni oldini oladi. Bu texnikamiz shofyor akalarimiz tomonidan allaqachon sinovdan o'tib bo'lgan. Sababi motorimiz Euro 5 Vichai motor hisoblanib, gaz qo'yadiganlar uchun gaz birga bir bemalol tushadi va o'zimizda gaz servis ham mavjud. 1 yillik garantiyasi bilan metan gaz ham o'rnatib beramiz. Ko'rib turganingizdek, motorimiz turbina motor hisoblanib, o'zi rasxodi uncha katta ham emas. Adashmasam 10 litr 12 litr atrofida sarf qiladi. Metan qo'yishni ham hojati yo'q. Texnikamizning qisqacha abzorini ko'rib chiqdik. Hozirgi kunda texnikamiz China Motors kompaniyasida sotuvda tayyor. Narxi 45 ming dollar. 1 yillik garantiyasi ham mavjud. Pastda nomerlar qoldiramiz. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Yo'q kimda kompaniyamizga kelib, mashinani ko'rib, test drive qilib, haydab ishlatib ko'rishlaringiz ham mumkin. Qayerdadir xatolik bo'lgan bo'lsa yoki qayerindir aytib o'tmagan bo'lsak, haydab yurgan akalarimiz yoki shu texnika haqida ma'lumotga ega bo'lgan akalarimizdan iltimos qilib qolardik, kommentariyada yozib qoldirishlaringizni.